Holat joriy yilning 10-oktyabr kuni soat 16:30larda Samarqand shahar Dahbetrodagi ko'chalari kesishmasida 64-sonli hamda 52-sonli yo'nalishli harakatlanuvchi avtobus haydovchisi va konduktorlari mijozga talashib, o'zaro tortishib qolgan va janjal yuzaga kelgan. Janjalda 64-sonli avtobus konduktori, 52-sonli avtobus konduktori va haydovchisi bilan mushtlashgan. Natijada tomonlar bir-birlariga turli darajada tan jarohatlari yetkazgan. Holat yuzasidan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 6-son ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, janjalda ishtirok etganlar ushlandi. Tortishuv va janjalning asosiy sababi yo'lovchilarga talashish bo'lgan. Men 52-chi marshrutni haydovchisi bo'laman. Ukam bilan birga ishlab kelyapman shu kungacha. Ukam konduktorim edi. 64-chi marshrut konduktori bilan ukam tortishib qoldi. Dag bisga kelib turib, shiga ikotipalashdi. Keyin men ham qo'shildim. Soat 4:00da avtovokzalga qaytayotgan vaqtimiz. Oldimizdan 64-chi marshrut chiqdi. Ostanovkaga to'xtadik. Odam olish maqsad konduktor keldi-dagi mashinani aylang dedi. Men aytdim, shoferlarning ishiga aralashma, bor ishingni qil dedim. Konduktorligingni qil, pulingni ter dedim. O'shida gap qo'shdi, yoqalashdi. Keyin o'shida ajratishdi bizani. Dagvitskiyga keldik. Dagvitskiyda turgan ekan, o'zi orqama oldin keldik. O'shida turgan. O'shida yana gapimiz qo'shdi ikkalamiz. Bir-birimizni haqorat qildik, u ham men ham. Birdaniga urushib ketdik, uravor qildik ikkalamiz ham. Keyin men stress holatiga tushdimmi? Jahl ustida avtobusni temirini olib, uni oyog'iga urdim. Hozirda holat yuzasidan hujjatlar to'planib, yakuniy qaror qabul qilish uchun sud organlariga yuborilgan.